qo'limizga omonat bo'lib kelgan ayolni kim o'ynatadi, kim aylantiradi, kim erkalatadi, kim kuldiradi, kim degan savol. Erimi? Rash, taqvo degan narsani tushayapsizmi? Bag'ni ham dondirib qo'ying bo'lmasa. Xotini telefon qilsa, ha, yo'q, o'chir ovozingni, taq, bo'ldi, qo'ydi. U shirin so'zni qayerdan eshitadi? 1 yil, 2 yil, 3 yil, 5 yil. Bitta shirin so'zni o'sha xotinidan. Bitta shirin so'zni bo'ldi, xotinni berib qo'yadi o'sha. Nimaga? Chunki ayol erkakdan xohlagan narsani eridan topa olmayaptimi? Kimdadir ko'rsa ketdi o'shanga. Er bo'lib, sizni oila qurganiga 12 yil bo'ldi. Bir marta podarka bermagan. Qana er u? Shirin so'z yo'q, erkalatish yo'q, ovor o'ynatib kelish yo'q. Qayna-qaynata burundan par chiqib eshikda turadi. U qayna-qaynatalar, ko'zingizni oching. Ayting o'g'lingizga, bor xotiningni olib, zominga borib kel bir haftaga. Men 3 million pulni bor deng. O'zim bormaganman, siz boring, o'zingiz borib keling bo'lmasa birinchi. Bor xotiningni, boyrog'ingiz bo'lsa, bor xotiningni ol, umraga borib keling. Nima ayol u zindonband deganim? Likey